Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda Yakkasaroy tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Olingan tezkor ma'lumot asosida tumanda joylashgan xonadonlarning biri xolislar bilan ko'zdan kechirilganda chet el fuqarolari boshchiligida uy ijaraga olingan va u yerda tavakkalchilikka asoslangan onlayn qimor o'yinlari o'tkazib kelinayotganligi aniqlangan. Internet tarmog'i orqali o'ynaladigan bu kabi tavakkalchilikka asoslangan qimor o'yinlarini tashkil etish O'zbekiston Respublikasida qat'iyan qonun bilan taqiqlangan. Tezkor tadbir davomida ashyoviy dalil sifatida 37 dona noutbuklar va Wi-Fi routerlar, 1400 AQSh dollar, 14 ta sim karta, 7 ta telefon, 12 ta bank plastik karta ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirilib olingan. Tergov jarayonida aniqlanishicha, 3 oy davomida qimorxonada 900 ming AQSh dollar aylantirilgan. Gumonlanuvchi sifatida 12 nafar chet el fuqarosi va 18 nafar O'zbekiston Respublikasi fuqarolari qo'lga olingan. O'zbekiston hududida taqlanganidan xabarim bor, lekin bular o'zimizning saytimiz, faqatgina bu yerda ishlam shu ish oboriladi deilganligi uchun kelgan. Yoshlik qildik, xato qildik. O'ylab ko'rmadingiz. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasiga ko'ra qimor va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarni qonunga xilof ravishda tashkil etish yoki o'tkazish, shu jumladan ana shunday o'yinlar uchun qimorxonalar tashkil etish yoki ularni saqlash sud hukmiga ko'ra 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan olib borilgan mazkur tezkor tadbir natijasida qanchadan qancha fuqarolarning boshi berk ko'chaga kirib, hayotlari barbod bo'lishi oldi olindi. Toshkentda qo'liga erk bergan nafsi aqlidan ustun bir guruh shaxslar tomonidan tibbiyot xodimlari kaltaklandi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan holatga aniqlik kiritildi. Voqea esa mana bunday boshlangan. Turli muammolar sabab o'tkir tig'li jism yordamida o'ziga jabr yetkazgan fuqaroning oila a'zolari voqea ishtirokchisiga aylangan 3 mushketyorni yordamga chaqiradi. Uyimdan chiqib Muhammadjon Botir bilan ko'rishib, tez shu Islom uyiga bordi. Borsa hovlisida Spark turdi. Spark ichida Islom ichida yotibdi. Qo'llar Islom o'zini o'zi shu qornlarini, qo'llarini kesib tashlagan ekan. Uni ko'rdi-da tez mashinaga o'tirib, bolnitsaga olib ketdi. Keyin surishni men Muhammadjon Abdusamad mashinada 16 ga olib bordi. 16-chi bolnitsa chiskada ekan, qabul qilmadi. Perevyaskalar qilishdi. Kim bo'lsa surishni birinchi go'rbanisiga yoki Jukovskiyga olib boringlar deyishdi. Keyin bizni surishni shu birinchi go'rbanisiga olib bordi. Go'rbanisiga keldi. Сразу push pastdan berib yubordi anaqaga. Reanimatsiyaga olib chiqib ketishdi, aka. Shundan so'ng shifokorlar darhol bemorga birinchi yordam ko'rsatishga kirishishadi. Bemor esa negadir shifokorlarni haqorat qilishga tushadi. Voqea jabrlanuvchisi holatni mana bunday eslaydi. Traumatolog sherigi doktorimiz chiqyapti-da, yana bitta kasal keldi, tez chiqing, suitsidga o'xshayapti, o'zini o'zi kesib tashlabdi deb aytdim menga. Yordam ko'rsatish maqsadida qo'linimda olasiz stolga operatsiya qilish uchun qo'yganimizda tortyapti qo'linida. Keyin boylashib buyurdim qo'lini qizlarga, bitta qo'lini boylashdi, ikkinchi qo'lini ham boylayapti, shu keskin qarshilikni boshladi. Keyin ko'zini ochganday bo'ldi, so'rayapman. Nima bo'ldi, kim bunaqa ahvolga soldi sizni desa, o'shandan o'sha so'kish boshladi-da. Azgina vaqt o'tyapti, faqat so'kyapti bizani, qizlarni ham so'kyapti, bizani ham so'kyapti, doktorlarni ham so'kyapti. Sekin tushuntirmoqchi bo'ldim, ukajonim, o'zing bosib olgansan, bo'lmadi. Qarasam juda agressiv kuchli. Chapaloq berib qoldi-da. Tushdi, yugurib sakrab o'rnidan tushib oldi, operatsion stolga tepdi. Keyin koridorga chiqdi. Ketidan chiqdik biz ham. Tushuntiryapmiz, qo'lingdan qon oqyapti, anga kateter qo'yib qo'ygan edik qo'liga. Qon oqyapti qo'lingdan, unaqa qilmagan bo'ldi, o'zingni bosgin endi, borib tushuntiryapmiz, u battar bizni oldimizga kelib tashlanib, yana bir marta chapaloq berib, yugurib pastga qarab tushib ketdi. Baqir chaqir ovozi eshitildi, qarasa o'sha Islom degan o'sha o'zini o'zi qo'llarini kesgan bo'lib, shu pastda o'sha birinchi etajga operatsiyadan chiqib, pastga qaytib tushib keldi.
Şuna kırıp, tinçliyim mi bu dedi. Niye çıkıyor sen? Se, şu an doktor operasyonu gibi bağırken, şu doktor onge sağol bergen, o prosti yaşayayım kemedi, o ya bir doktor gece o bergen. Operasyonu blok taşkar kalede orada durgen idim ben. Lift açılı attı, şu üçte şehir gibi ben çıkıp gelip, turtelaşıp, taşlanıp gitip alıştı. Kayıttan gibi ne dedi, sal kota cemre bogen idim, şu böyle de yanıda adamlar var iken o indi, her halde. Tinchlantirib hozir operatsion stolga jotqizib berishsa, tepasida turib turishsa, bo'ldi o'zingni bas deb turishsa, biz tez-tez tikib jo'natib olamiz deb tursa, u uli boshqacha niyatda ekan, odam niyati nimadan ekan bilmaysiz. Mana tepaga chiqqanimda sherigimni 4 kishi bo'burayotganini ko'rdim. 4 kishi bo'burayotganda sherigimni biz mikroxirurgda ajrataman desam, bolalar juda ham agressivni. Keyin bir marta ajratdim, ikkinchi marta ajratganimda oq kiyimli, soqolli bori birinchi urgan o'sha boshladi. Sherigim urayotgan kepkalisi urdi. Keyin undan keyin eslolmayman nima bo'lganini. Shifokorlarning kaltaklanishi bilan yakunlangan holat ishtirokchilari hech narsa bo'lmaganday voqea joyidan qochib ketishadi. Tan jarohati yetkazilgan 2 nafar shifokorga esa zudlik bilan birinchi yordam ko'rsatilgan. Значит, состояние данного пациента оценивается как стабильно тяжелое. Наш диагноз. Ushbu bemorning hozirgi holati stabil og'ir deb baholangan. Unga qo'shma jarohat, bosh miya yopiq jarohati, bosh miyaning yengil darajada lateyishi, umurtqa pog'onasining yopiq jarohati, chap tomonlama 3-chi bel umurtqasining yon o'simtasini sinishi tashxisi qo'yilgan. Hozirda bemor shifokorlar nazoratida. И наблюдение в динамике. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida qo'lga olingan uchovlon esa endi qonun oldida javob berishlariga to'g'ri keladi. Pushaymonman. Shukurchilik oilam mardon, farzandlarim oldi bo'lish so'rayman. Qiyin ishimdan afsusdaman, men o'tki bu kim uraman deb chiqmadim, men insonning hayotini saqlab qolish uchun chiqdim-da, o'rtog'im. Pushaymonman, aka. Men tuydiklarni siqib qo'ygan odamlarni. Hozirda mazkur holat yuzasidan 3 nafar shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, ularga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Tergov harakatlari davom etmoqda. 2024 yilning 13 iyul kuni Yakkasaroy tumanida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori Xurshid Bobomurodov Malibu 2 mashinasi haydovchisining hujjatlarini tekshirayotgan bo'lgan. Shu payt davlat raqam belgilarsiz harakatlanib kelayotgan transport vositasini payqab qoladi va shu zahoti yaqqol qoidabuzarlik sodir etib kelayotgan avtomobilni jazil va hushtak yordamida to'xtatadi. Haydovchi inspektorga hujjatlarini taqdim etadi, biroq yo'l patrul xizmati xodimi Malibu 2 egasiga hujjatlarini qaytarib bergunicha qoidabuzar voqea joyidan qochib ketadi. Keyin patrul avtobusida haydovchining orqasidan kuzatib bordik. Kuzatib borish jarayonida avtobusda rotor moslamasidan bir necha marta ogohlantirdik. Shunga qaramasdan haydovchi bir necha bor svetoforning taqiluvchi ishoralariga ham bo'ysunmasdan yo'lning qarama-qarshi qismiga chiqib harakatlanib, xavfli manevrlar qilib, insonlarni, fuqarolarni hayotiga xavf tug'dirgan holatda yo'lda harakatlanishda davom etdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda ko'rishimiz mumkinki, bu vaziyatda fuqaro Oripov xodimning qonuniy talablarga bo'ysunmasdan inspektorning hayotiga xavf solib harakatini davom ettirgan. Buning oqibatida yo'l patrul xizmati inspektori kichik serjant Bobomurodov chap oyoq bo'g'imlari lateyishi jarohatini olgan. Olib borilgan tezkor chora tadbirlar natijasida haydovchi to'xtatilib, sodir etgan qoidabuzarligi uchun hujjatlar qonuniy tartibda rasmiylashtirildi. Yangi hayot tumani tartibga solingan piyodalar chorrahasida kelib to'xtadi haydovchi. Shu jarayonda avtobusning oldingi qismiga o'tib patrul avtobusimda to'xtadimda zudlik bilan haydovchidan mashinadan tushishini talab qildim. Ammo lekin haydovchi bunga ham bo'ysunmasdan avtobusni menga qarata harakatlantirdi va 400-500 metrlar chamasi avtobusni kapot qismida harakatlanib bordim. Ammo tegishli choralar ko'rilib, mana avtobus jarima maydonchasiga joylashtirildi. O'zbekiston Respublikasining ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonuniga binoan ichki ishlar xodimi har qanday holatda qoidabuzarlikni payqadimi, shu zahoti chora ko'rish uchun harakat qilishi kerak. Shu kuni o'z vazifasini sidqidildan bajargan ichki ishlar inspektori potensial qoidabuzar yo'lini to'sib, yuz berishi mumkin bo'lgan halokatni oldini olgan bo'lsa, ajab emas. Statistikadan yaxshi ma'lumki, odatda tezlikka rioya qilmaydigan shaxslar avtomobilni davlat raqamlarisiz boshqarib, qoidabuzarlikka yo'l qo'yadilar.
o'zim shaxsiy mashinamda harakatlanib ketayotganimda GAI xodimi to'xtatdilar, to'xtadim, hujjatlarni berdim. Ko'rdilar, mashinada hujjatlar to'liq emas dedilar. Keyin men mashinani ularga topshirmasdan o'zim harakatlanib qochib ketdim. O'zbekiston qonunlarini hurmat qilib, xodimlarga bo'ysunib, har doim talab qilgan vazifalarni bajarish kerak. Men shuni xulosa qildim. Bu holat noto'g'ri, afsusdaman qilgan ishim. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha Yangi hayot tuman sudi tomonidan qoidabuzar fuqaro Oripovga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Hurmatli yurtdoshlar, firibgarlardan ogoh bo'ling. SMS orqali keladigan kodlarni hech kimga aytmang. Sizga qo'ng'iroq qilib o'zini bank yoki to'lov tizimidanman desa, ishonmang. Bank va to'lov tizimi xodimlari sizdan kodlarni so'ramaydi. Instagram va Facebookda foizsiz kredit tezda oling degan yolg'onlarga ishonmang. Internetda ijaraga uy va boshqa buyumlarni olganingizda, sotib olganingizda oldindan to'lov amalga oshirmang. Sizga davlat tomonidan pul ajratildi degan yolg'on xabar SMS-larga ishonmang. Shubhali havolalarga kirmang. Bank karta ma'lumotlaringizni o'g'irlovchi virus bo'lishi mumkin. Internet, ijtimoiy tarmoqlarda qisqa fursatlarda pullaringizni ko'paytirib beramiz degan yolg'onlarga ishonmang. Ogoh bo'ling.